Alvon alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k jiguli, ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor, ismimiz yozar edik, esingdami u devor. Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda, seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay ay ay, ko'k jiguli, eslatadi sevgimizni jiguli. Qo'shni guli, qizg'onardi seni mendan o guli. Savol: Ozoda Nursaidovaning 3 ta eng mashhur qo'shig'i qaysi? Ularni topib kommentariyada yozib qoldiring. To'g'ri javobni kim birinchi bo'lib yozib qoldirsa, sovg'a beramiz. Mayli, men charchadim, damimni olay. Lekin sizlar dam olmanglar, sizlar savolni javobini topinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.